Agar o'lsam yuzim chidarmi Allohim yonida turishga? Iltimos, kelmay tur qiyomat, ulgurmadim tavba qilishga. Ne ne gunoh qildim, bilmadim, ne ne harom ishlar qilmadim. Allohni nazarga ilmadim, ulgurmadim tavba qilishga. Musulmon bo'la turib men nomard, bilmayin Allohga berdim pand. Ummatingdan ranjima, Muhammad, ulgurmadim tavba qilishga. Agar o'lsam yuzim chidarmi Allohim yonida turishga? Iltimos, kelmay tur qiyomat, ulgurmadim tavba qilishga. Ne ne gunoh qildim, bilmadim, ne ne harom ishlar qilmadim. Allohni nazarga ilmadim, ulgurmadim tavba qilishga. Musulmon bo'la turib men nomard, bilmayin Allohga berdim pand. Ummatingdan